Sedanachi muxtori salomatlik markazidan Prostamix gerbal pastalari. Prostamix prostatit, adenoma va impotensiyaga qarshi kurashda ishonchli vosita sanaladi. U erkaklar quvvatini oshiradi va erektil funksiyani tartibga soladi. Shu sabab u mayilsizlikda ham foydali hisoblanadi. Aynan shu ta'siri tufayli u ikkilamchi bepushtlikda erkaklar muammolarini zaruriy yechimlaridan biri bo'lmoqda. Prostamix gerbal pastasi buyrak yallig'lanishida, qandli diabetda, qon bosimi va umurtqa pog'onasi rasi yani grijanı davolashda ham tavsiya etiladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolim. Hech kim uchun sir emaski, Rossiya prezidenti Vladimir Putin 21 sentyabr kuni qisman harbiy safarbarlik to'g'risidagi qarorni e'lon qilgandan so'ng Rossiyaning aksariyat hududlari aholisi bu qarorni ijobiy va to'g'ri qabul qilib, ko'ngillilar safida Ukraina tomon, aniqrog'i joylardagi mudofaa vazirligi komissariyatiga yo'l olgan bo'lsa, ayrim hududlar fuqarolari xususan erkaklar Putinni qarorini o'ta salbiy kayfiyatda qabul qilib norozilik namoyishlariga chiqdi. Bu namoyishlarni eng cho'qqiga ko'tarilgani esa so'zsiz Dog'iston poytaxti Maxachqala shahrida qayd qilindi. Shuningdek Putinni bu qaroridan keyin Rossiyaning minglab fuqarolari chet ellarga qochishga harakat boshladi. Bunga oddiy misol sifatida qisman harbiy safarbarlik e'lon qilingan kundan e'tiboran Qozog'iston hududiga qochib borgan sonlarga e'tibor beramiz 98 ming rossiyalikni aytish mumkin. Albatta rossiyalik ayrim shaxslarni minglab sonlarda Ukrainaga borishdan qochayotgani haqidagi xabar qo'shni Ukrainaga ham yetib bormoqda. Shu voisdan Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 28 sentyabr kuni Rossiya hukumati xususan uning armiyasi uchun o'ta keskin va'dalar bilan bayonot bergan. Zelenskiyning xatarli bayonotiga ko'ra Ukraina rossiyalik harbiy xizmatchilarga agar ular Ukrainaga zudlik bilan sekingina taslim bo'lsa, 3ta va'da beradi. Birinchisi, taslim bo'lgan asirni haqiqatdan o'z xohishi bilan taslim bo'lgani to'g'risida hech kimga, ayniqsa Rossiya tomonga og'iz ochmaslik. Ikkinchisi, ularga xalqaro konvensiya bo'yicha muloyimgina munosabatda bo'lish va nihoyat uchinchisi, bordi-yu Ukrainaga asir tushgan rossiyalik harbiy xizmatchi ona vatani Rossiyaga qaytishni istamasa, yoki Rossiya bilan asirlar almash ro'yxatiga tushishni istamasa, u holda o'sha harbiy xizmatchi Ukrainada munosib fuqaro sifatida qolishi mumkin. Zelenskiydan keyin katta sahnaga ko'tarilgan Irina Vereshuk esa prezidentnikidan ham o'tib tushadigan va'da bergan. Uning aytishiga ko'ra 21 sentyabr kunidan keyin harbiy safarbarlikka chaqirilib, Ukraina tuprog'iga qadam bosgan rossiyalik harbiy xizmatchi bordi-yu o'z xohishi bilan taslim bo'lsa, Ukraina hukumati unga 5 million rubl miqdorida mukofot puli beradi. Xo'sh, endi bu gaplardan keyin barchada bir savol tug'iladi. Xo'p, mayli, rossiyalik askar 5 million rubl uchun Ukrainaga taslim bo'ldi ham deylik. Unga Ukraina pulini qanday beradi? Axir u asir tushib, asirlar lageriga jo'natiladi. Nima? U bu 5 million rublni lagerga o'zi bilan olib ketadimi yoki frontni o'rtasidan 5 million rubl bilan Rossiyaga qaytadimi? Ukrainadan hozirda deyarli hech bir mamlakatga chiqishni imkoni yo'q-ku va Ukraina fuqarolarini Yevropani hech bir davlati qabul qilmaydi-ku. Xullas, Zelenskiyni bergan va'dalari biroz haqiqatga to'g'ri kelishi mumkin, biroq Irina Vereshukni gaplari real hayotdan ishonavering juda uzoq va aqlga sig'maydi. Endi bugungi kunni eng dolzarb va trenddagi xabariga to'xtalamiz. Xabaringiz bor, 27 sentyabr kuni shimoliy oqim gaz quvuri 3ta nuqtadan talofat olgan va bu talofatdan oldin taxminlarga ko'ra shimoliy oqimga zarba bo'lgan. Hozircha bunga aybdor sifatida faqat va faqat Qo'shma Shtatlarning prezidenti Jo Bayden nomi e'tirof qilinmoqda. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskovning 28 sentyabr kungi bayonotiga ko'ra shimoliy oqim gaz quvuriga Shvetsiya va Daniyaga sezdirmasdan zarba berishni
imkoni yo'q va Gazprom bu avariyani o'rganishda ishtirok etishni Shvetsiya va Daniya hukumatidan talab qilmoqda. Agar unga haqiqatdan zarba berilgan bo'lsa, u holda shimoliy oqim Amerika Qo'shma Shtatlari, Shvetsiya va Daniyani birlashgan operatsiyasi bo'lib chiqadi. Biroq bu faqat Peskovning taxminlari xolos. Yevrokomissiya rahbari va Zelenskiyni tutingan xolasi Ursula von der Leyenni o'zining Twitter'dagi sahifasida yozishiga ko'ra, shimoliy oqimni to'xtatgan kishilar yoki davlat Yevropa Ittifoqi tomonidan qattiq jazolanadi. Sababi Yevropa 28 sentyabrdan boshlab mutlaqo gazsiz qoldi. Mavzuni esa Rossiya Davlat Dumasi spikeri Vyacheslav Volodin harbiy safarbarlikdan qochgan kishilar uchun jazo sifatida bildirgan taklifiga yuzlanamiz. Volodinni 28 sentyabr kuni bildirishiga ko'ra, Ukrainaga borishdan qo'rqib qochib ketganlarni barcha qimmatbaho avtomobillari hozirda Ukrainada xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilarni oilasiga berilish kerak. Eslatib o'tamiz, ushbu taklif haqiqatdan Dumada ko'rib chiqilmoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.